Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Saudiya klubi Ramosga qiziqmoqda. Sevilya esa himoyachi bilan shartnomani uzaytirmoqchi. Saudiyaliklarning Sergio Ramosga qiziqishlari davom etmoqda. 37 yoshli himoyachining Sevilya bilan shartnomasi mavsum oxirigacha amal qiladi. Uning transferiga Saudiya Arabistonining bir qancha klublari qiziqmoqda. Xaridorlar orasida futbolchini o'tgan yozda ham taklif qilgan Al Ittihod bor deya xabar beradi AS. Bu yildan Ispaniya klubida vaziyat o'zgardi. Sevilya maosh xarajatlarini kamaytirishi kerak. U Ramos bilan shartnomani uzaytirmoqchi, ammo istalgan narxda emas. La Liganing ushbu mavsumida Sergio 17 ta o'yin o'tkazib, 2 ta gol urdi. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'qol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi dedi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr davlat ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plyaj, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Barselona arzon hujumchi topdi. Xetafe hujumchisi Mason Greenwoodga Barselona qiziqib qoldi. Diario Sport tarqatgan xabarga ko'ra, kataloniyaliklar ushbu transfer yuzasidan ba'zi muzokaralarni olib borgan. Ammo ko'k anoranglilar hozircha na futbolchi va na uning klubiga moliyaviy jihatdan hech qanday taklif bermadi. Boisi Barsa moliyaviy halol o'yin qoidasi bo'yicha yozda qanday holatda bo'lishi hozircha aniq emas. Greenwood huquqiy jihatdan Manchester Unitedga tegishli bo'lib, joriy mavsumda ijara asosida Xetafeda o'ynamoqda. Barsa esa unga hujumni kuchaytirish uchun arzon variant sifatida qaramoqda. Yoshni kichraytirish bilan bog'liq masala OSPFL tomonidan prokuraturaga oshirildi. 2023 yilgi mavsumda 296 nafar futbolchi ilk professional shartnomasini tuzgandi. Lekin keyinchalik O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining Davlat xizmatlari departamenti bilan hamkorlikda mazkur futbolchilar ma'lumotlarini o'rganishga kirishdi. O'rganishlar natijasida 3 nafar futbolchining hujjatlarda tug'ilgan yil yuzasidan tafovut borligi aniqlangandi. Mazkur futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazgan Superliganing 2 klubi hamda futbolchilarning o'zi bu haqda rasman ogohlantirildi. Liga futbolchilarga muddat taqdim etib, barcha masala qonun doirasida hal etilishi lozimligini tushuntirdi. Mazkur 3 futbolchidan 2 nafari o'z aybiga iqror bo'lib, masalani qonun doirasida hal etdi. Bunyodkor klubining U19 jamoasi safida ro'yxatdan o'tgan futbolchi esa liga tomonidan berilgan muddat ichida ishni hal qilmadi. Ayni vaqtda futbolchi Bunyodkor bilan birga emas. Shunga qaramay, uning boshqa klub safida ehtimoliy ro'yxatdan o'tishi inobatga olinib, Liga Samarqand viloyat prokuraturasiga rasmiy murojaat yo'lladi. Solskjaer Myudan Hollandni sotib olishni so'ragan klub esa yo'q degan. Manchester United sobiq bosh murabbiyi Ole Gunnar Solskjaer, Sky Sports ekspertlari Roy Keane, Gary Neville, Jimmy Carragher hamda Ian Wrightga katta intervyu berdi. Ana shu suhbat jarayonida Ole bir paytlar Myuda Erling Hollandni sotib olishni so'ragani haqida ham gapirgan. Molde Hollandni Salzburgga sotdi. Lekin Erling u yerda 3 yoki 4 oy o'ynamagandan keyin men Manchester Unitedga shunchaki uni hozir sotib oling deb aytdim. Uning shartnomasidagi tovon puli 20 million yevro edi. Bu juda ham foydali kelishuv bo'lgan bo'lardi, lekin Myudagilar menga yo'q deyishgan degan Solskjaer. Pep dunyodagi eng zo'r murabbiy Jurgen Klopp. Jurgen Klopp o'z hamkasbi haqida iliq fikrlar bildirdi. Liverpool klubi bosh murabbiy Jurgen Klopp Manchester City ustozi Pep Guardiola haqida gapirdi. Pep dunyodagi eng zo'r murabbiy. Men ko'rgan murabbiylar ichida u eng ajoyib. Guardiolaning futbolga ko'rsatgan ta'siri shunchaki dahshat. U juda ko'p sovrinlar yutganiga qaramay, o'zini hech qachon titul yutmagandek tutadi. Uning g'alabaga bo'lgan ishtiyoqi shunchaki tahsinga sazovor. Men Pepda mukammallikni ko'raman, deydi Jurgen Klopp. Eldor Shomurodov: juda ham baxtliman. Forza Cagliari.
A seriya 28-turdan o'rin olgan Kalieri Salernitana bahsi bo'lib o'tdi. Gollarga boy o'tgan uchrashuvda Sardiniyaliklar 4-2 hisobda g'alaba qozondi. Jarohatdan qaytgan Eldor Shomurodov 2-taymning boshida maydonga tushdi va 51-daqiqada Kalieridagi debyut golni urdi. 76-daqiqada esa chap qanotdan rayt uyushtirib, yana bir bor raqib darvozasini ishg'ol qildi va dublni rasmiylashtirdi. Uchrashuvdan so'ng futbolchi o'yin haqidagi fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Assalomu alaykum hammaga. Juda ham baxtliman. 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Forza Kalieri dedi terma jamoamiz sardori. Assalomu alaykum hammaga. Juda ham baxtliman. 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Forza Kalieri.